Xaridin bugun xudo xohlasa narxlar bomba bo'ladi uka. 4 millionni pastida bo'ladi uka. Unaqa 3,5, 34 yo'q. 3 million 300 ming so'mdan uka, mana hammasini og'angga sotdim uka, Alloh barakasini. Aka. Voy uka, mana hammasini og'angga chiroyli kamini ham qilib beraman. Kami Soni ham bor. 14 ta, kami ham bor. Alloh barakasini bersin. Qo'ylar. Mana akalar, 3 million 300 ming so'mdan aka, qo'chqormi bular? Qo'chqor uka hammasi. Sog'lig'i yo'q. Axta paxtasi yo'q uka. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Yemga tayyor, to'g'liga o'tgan ha bular. Albatta. Vo jonivorlar necha oylikda aka? Bular 6 oylik, 5 oylik atrofida uka. 6 oylik, 5 oylik atrofida. Aksariyat deyarli ko'pini qulog'i ham butun ekan. Albatta, aksariyat qulog'i butun. 3 dan 2si butun uka. Qayergacha qilib beramiz? Dastlabkamiz vodiy bo'ylab Toshkentgacha. Aka, Samarqandgacha Mana qilib. Kelishilgan holatda ketaveradi uka. Mana hammasini tortdim desa Samarqandgacha uka, mana. Barakasini. Bittagachi. Ikki kishi bitta olsa ham olib borib beraveramiz. Kelishilgan holatda. Sotilaveradi, Ha, dastlabkasi sotilaveradi. ham bor. Donaga necha puldan beramiz endi? Donaga uka плюс минус bo'ladi. Aytib o'tib ketaylik. Bitta tanlab olamiz desa, плюс минус bo'ladi. Lekin telefon Oltindan tuya bo'lmaydi. 100 ming so'm плюс bo'ladi. Chiroyli qilib. O'zing chiqarib ber uka desa, ikkita chiqarib beraman, минус bo'ladi 100 ming so'm. Gap yo'q. Akalar, telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Bir hafta 10 kun garantiyalari bor. Unisidan muammo yo'q.